siz oldumdan ham kelib urib olib ketgan joylar bor uyimdan. Lekin hech narsa qila olmasdim. O'z qizini neni orzu umidlar bilan turmushga uzatgan ona Izor vaqt kelib jigarbandini kuyovi tomonidan pichoqlanishini xayoliga ham keltirmagan edi. Shu yilning 23 fevral kuni kechki soat 20:30lar atrofida Denov shahri Bin Sino mahallasi Nazokat ko'chasida istiqomat qiluvchi 1995-yilda tug'ilgan ayol o'zining turmush o'rtog'i tomonidan pichoqlangan. Aslida mas holatdagi erkak doimiy spirtli ichimlik iste'mol qilib o'z ayolini turli qiynoqlarga solib kelgan. So'nggi qilmishi esa unga pichoq ish bo'ldi. Shuna qildiki, mana ham kirib ketdi-da mana tarafimdan. Kim voy dedim, o'tirib qoldim. Og'ir tan jarohati olgan yosh kelin jon talvasasida tuman ichki ishlar bo'limiga keladi. Xodimlar esa ayolni zudlik bilan kasalxonaga olib boradi. Shukrki, vaqtida olib kelingani va shifokorlarning sa'y harakati bilan uning hayoti saqlab qolinadi. Bemorni chap biqin sohasidan qorin bo'shlig'iga kesib sanchib kiruvchi jarohat hamda qorin bo'shlig'i a'zolarining jarohati postgemorragik posttravmatik karaxlikni og'ir darajasi bilan tushyapti. Bemor og'ir ahvolda. Vaqtida yetkazib kelinganligi sababli hamda ko'rsatilgan yordamlar hamda o'tkazilgan muolajalar asosida shu saqlab qolindi-da hayoti. Ichki ishlar xodimlaridan birinchi galda minnatdormiz. Chunki ular vaqtiga yetkazib olib keldi. Meditsina xodimlaridan minnatdormiz. Shular sharofati bilan jiyanim hali hayotga qaytdi. Jabrlanuvchining volidasini aytishi bo'yicha qizi turmushi davomida doimiy qiynoqlar va kaltaklar azobida yashab kelgan. Hattoki bir necha marotaba unga og'ir tan jarohati ham yetkazgan. Buning uchun unga nisbatan tegishli jazo ham tayinlangan. Bir nafar nabirasi otasiz o'sishini istamagan ona qizining oilasi yaxshilanishiga umid qilgan. Men 4 yildan beri uni otasini bir yaqasidan olmadim, bir yomon gapirmadim, shuncha hurmat qildim, lekin hurmat topmadim. Misol odam kuyovidan qo'rqadimi? U meni balam qatoriku. Qo'rqardim. Kecha kunduz men uxlamasdim. Shu qizimni o'ylab bu urdimi, bir narsa qildimi? Rahmat shu doktorlarga deymanki, shuni bir o'limdan saqlab qoldi. Men sizlarga ham rahmat deyman shu qizimni. Hozirda ayblanuvchiga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Mazkur holat yuzasidan Denov tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarma huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 103 moddasi 2 qismi elvon bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ayblanuvchi ajiga nisbatan qamoq qolishlarida ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shu o'rinda aytish mumkinki, mahalla xodimlarining ham bu borada xato va kamchiliklari talaygina. Agar mahalla fuqarolar yig'ini xodimlari bir necha yildan buyon notinchlik bo'lib kelayotgan oilaga e'tiborni kuchaytirishganida bu darajaga yetib kelmas edi nazarimizda. Oila muqaddas dargoh ekanligini anglab yetmagan inson esa uni mustahkam qilishni ham uddasidan chiqa olmaydi. Sobit Qaynarov, Anvar Tog'ayev, Zamon informatsion dasturi uchun Surxondaryodan.